To'g'rimi? Ismlari nima qizalog'imizni? Muslimaxon. Muslimaxon. Noim mo'mina muslima qiz bo'lsinlar. Mashinkamiz maxsus tozalangan. Toza, sterillangan mashinka. Yetishlari odatda mashinkani tishi temirdan bo'ladi, lekin bu mashinkamiz bolajonlar uchun maxsus keramikadan ishlangan tish. Yulmaydi, tishlamaydi, bolajonlar uchun juda xavfsiz. Sen yaratgan olamu inson go'zal, sen yuborgan Mustafa Qur'on go'zal, sen buyurgan har amal iymon go'zal, ruhlar ichra sunganing vijdon go'zal, bu go'zalliklar jamolingdan sening.